Assalomu alaykum azizlar. Bugungi rolumizda Urganch shahrimizdan ajoyib mesajda shahar elektroseti Saltanat restoraniga yaqin yerda 2 qavatli binomizda 2-qavatida bir xona 2 xona qilingan kvartira bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda Saltanat restorani, bu svetofordan chiqib chap aylanasizlar. Gavhar restoraniga kelganlarcha, unga kelsangiz Zanalli Ekosiyasiga kelsa bo'ladi. Bu yerda maktabim bor, saroqda bog'cha ismi Manej hamma o'ngayli chotki mesajda joylashgan kvartiramiz sotuvga qo'yiladi. Arzon narxda qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Ekranda nomerlarimizni yozib qoldiramiz sizlar uchun. Hem kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizni like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qani yetib kelsa, sizlar bilan birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tsak. Bismillahirrohmanirrohim. Xonamizga kirib keldik. Asosiy eshik yog'och eshiklardan ekan, hurmatli vatandoshlar. Oyoq teglari polg'an, bu yerda oshxona qismi, bu yerda sanuzel qilingan ekan. Bir xona 2 xona qilib qo'ydilar. To'rtdan pergotka qilib, bu yerda spalni, bu yerda zal qismi qilganlar. Bir yandan ko'rsatib qo'yarsak, kuxnya mebellari bu yerda azar remont tayyorlab ekan. Olib turib bir remont qilib bersangizlar bo'ladi. Bu yerda imtiyozlar, aristolar bor. İşler plastiklanmadan bir prixorji zonası bo'ladi. Bu tarafda asosiy zal qismi, oyoq teglari pol. Hurmatli vatandoshlar, devorlardan noturniy fonda. Bu yerda televizor zonasi, eshiklar MDF eshiklari. Bu tarafda bir xonasi bor, bu yerda spalni qilib qo'ydilar, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, kanallarimiz obunachilari, kvartiramiz joylashgan mesajni aytib qo'ygan bo'lsak, Urganch shahrimizda shahar elektroseti, Saltanat restorani, Gavhar restorani, Yagona darchasiga yaqin yerda 2 qavatli binomizda 2-qavatida bir xona kvartira bilan tanishib o'tdik. Narxi 190 million so'm. Kelib ko'rib, ustida savdosini qilib olsangiz bo'ladi. Dokument ishnodan muammosi yo'q. Suv, svet, gazlar bor. Transport usturtdi, 4 marshrut. Bog'cha, maktab yaqin. Magazinlardan umuman muammosi yo'q. Zo'r mesaj joylashgan bir xona kvartiramiz bo'ladi. Bir xona 2 xona qilingan. Narxini aytib o'tdik. Yana takrorlaymiz, 190 million so'm. Azizlar, ekranda sizlar uchun nomerlarimizni yozib qoldirib, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilamiz. Keyingi rollarda görüşguncha qolamiz.